Mana do'stlar, sport sog'lik garovi deyishadi. Avtobandi nargi yo'lini yopib qo'yib, mana shunday sportni Polsha davlati qo'llab-quvvatlayapti. Hamma kankida. Ajoyib. Polsha. Orqada esa militsiyalar. Ularni alohida sopravajat qilishyapti. Mana shunaqa do'stlar, ajoyib narsalarni guvohi bo'lamiz. Orqasida mana mashinalar. Shuncha mashinalar. Probka tutib yotibdi. Hamma yomad do'stlar. Kuryer do'stimiz. Yeah, perfect.